Assalomu alaykum. Hurmatli kuzatuvchilar. Nasib etsa Xudo xohlasa dekabrda boshlanishi kutilayotgan asal festivaliga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Asal bayramiga. Xudo xohlasa nasib etsa biz ham borib qatnashish niyatimiz bor. O'tgan yil 2 yildan beri borib qatnashamiz. Mana ramkalarimizni tayyorlaymiz. Asallarimizni bochkalarga idishlarga solyapmiz. Nasib etsa Xudo xohlasa kim ozgina tartibsiz e'tibor bermaysizlar. Nasib etsa Xudo xohlasa kim bormoqchi bo'lsa agar Toshkentda Anhor lokomotiv bog'ida har yil o'tkazilyapti. Nasib etsa Xudo xohlasa bu yil ham shu yerda o'tkazilishi kerak. Kim asallarga qiziqmoqchi bo'lsa agar hamlaringizni nasib etsa kutib qolamiz. Bizlar ham o'sha yerda bo'lamiz. Barchaga rahmat, kuzatib boringlar.